Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, ashaddiy bizning muxlislarimiz. Barchalaringga xayrli kun bo'lsin. Biz video syomkamiz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on bosh qishlog'ida boshladik, akalar. Inshaalloh bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab, chiroyli fikrlaringni bildirib turasizlar. Bo'g'oz sovliq narxida, akalar, ina bola. Narxlari o'ta yengil bo'ladi. Yaxshilab jaylashib, oxirigacha chiroyli qilib ko'rib turinglar. Mana, akalar. Sog'lom, hammasi yeb ichishlariga garantiya. Bularni ma'lumotlarini hozir chiroyli qilib eshitamiz. Aka, bular ma'lumotni beringchi. Ma'lumoti bo'ladi, buni ikkitasi to'rt tish, narigisi ikki tishdan. Ikkitasini bolasi sog'liq, bittasini bolasi qo'chqor. Bu kattasi, Mana kattasi qo'chqor mana. Kattasi qo'chqor bu. Ha. Kattasi qo'chqor. Mana uni ikki tish dedingiz, a? Ikki tish. Buni ikkitasi to'rt tishdan. Narigisi to'rt tishdan. Ha. Ya, mashalloh. Bu ikkita kichkinasi sog'liq bular, ha? Aha. O'zidan ko'payaveradigan, akalar, bular. Mana. Bugungi 3 partiya bo'ladi. Bo'g'oz sovliqlarimiz ham bor. Ularning ham narxlari o'ta yengil bo'ladi, akalar. Chiroyli qilib oxirigacha ko'rib turing. Biz chiroyli qilib buni yana bo'ybastlari qanaqa? Buni ikkitasi 80 atrofida, bittasi 85. Hammasi 80. 80 plyusga berilaveradi. 80 plyusga berilaveradi. Hammasi 80 plyusga berilaveradi. Mana, akalar, dumbalar ham kelishgan. Chiroyligidan. Endi bu narxi nech pul oladi? Narx 8 million. 8 million. Million Toshkentgacha vodiy bo'ylab доставка qilib beramiz. Sunnatga ozmoz o'tib beramiz, xudo xohlasa. Nech pul o'tib berasiz? Telefon qilishaversin. 7 ga bitadi. Yo'q, 7 ga, 7 ga bitiring, akam. Kanalimizda yangisiz. Chiroyli qilib bu obunachilarimizni xursand qiling. Telefon qilishaversin, kelishamiz, xudo xohlasa. 7,5 gami? O'tib beradigan joyi bor. Nech pul endi, bir kelishaylik buni. 7,5. Beramiz kanalimizdan, xudo xohlasa. Inshaalloh bo'ldi. Yettini ustiga ozgina qo'shib berishadi-da. Inshaalloh, akalar, biz keyingi partiyaga o'tamiz. Shoshilib aloqa chiqasizlar. Keyingi partiyamizga bo'g'oz sovliqlarimiz. Mana, akalar, ko'p chiroyli qilib fikr bildirib turasizlar. Bular sonlar nechta, aka, buni? Soni oltita. Sonlar olti dona. Voy, mashalloh. Tyan ham bor akalar. Mana. Chiroyligidan. Dumbarazlari ham kelishgan. Qarang. Bo'g'ozda hammasi bularni. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz. Voy, mashalloh, quloq boshlari ham o'ta chiroyli. Garbozlar ham kelishgan. Bo'y bastini nechiga beramiz bularni? 85 plyus. 85 plyus. 85 plyus, agar gigantidan. Yosh oyliklari qanaqa bularni? Yosh ikki tishdan. Ikki tishdan? Ikki tish. Qani, birortasini ko'raylikchi. Bitta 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 chiroyli bitta. Qachon ko'raylikchi ohi yuzligini. Ohi yuzlisini. Mana, qani bu? Ana. Akalar. Bunisi to'rt tish ekan. To'rt tish. To'rt tish. To'rt tishga o'tgan endi. To'rt, ikki tishdan to'rt tishga o'tibdi. Buni ham yoshini ko'rib qo'yaylikchi, aka. Nega bular qo'zi ekan, akalar? Qo'zi. Emas, sog'lom qo'y yeb turgan paytda, akalar. Garantiyalilari. Hali hurkakda hammasi u tomonga qochib ham ketyapti. Hurkak qo'ylar. Akalar. Mana. Bo'ldi. Bu nech puldan qilamiz endi bular narxini? Ular dam olib tursinchi. Bir joyga 7,5 dan. Bir joyga 7,5 dan? Yettidan bitadimi? Kelishtirib beramiz. Telefon qilishaversin. Aloqasiz o'tib berasiz. Aloqasiz o'tib beriladi. 7,5 dan, akalar, bo'g'ozlar. O'ta zo'ridan lekin. Yo'qsa keyingi partiyamizga o'tamiz. Akalar, aloqa chiqasizlar, o'tib berishadi. Yettidan sal qo'shsalaring, yo'qsa sal pastsaysa, endi sunnat o'tib beriladi, sunnatiga, xayriga. Biz keyingi partiyamizni boshlaymiz, akalar. Akalar, keyingi partiyamizga bo'g'ozlar, bular ham bo'g'oz. Bitta qo'chqorimiz bor, bo'g'oz narxda ketadi. Haqiqiy mana qo'chqor lekin gigantidan. Metrajnisidan, akalar. Mana qo'yni qarang. Metrajnisidan. Qo'shqordan qo'shib beriladi. Hammasini olishsa. Qo'chqordan qo'shib berilaveradi. Sonlari nechta bo'ladi? Soni 7 dona. Sonlar 7 dona. Qo'chqor bilan. 6, 7, qo'chqor bilan 7 dona. Mashalloh akalar mana. Bitta qo'yimiz ham bor, bu tomon bittasi bu tomonga o'tib ketdi. Bu mana 8 ta bo'ladimi shunda? 8 ta. Bitta qorasi bor, bu tomonga o'tib ketdi. Hurka qo'ylarda bular. Ozgina hurka ekan. Dala. Qo'chqor, ha, dala qo'ylar. Qo'chqor qanaqa bu? Yosh oyligi. 4 tish. 4 tish. Qo'chqor 4 tish. Qo'g'onlarchi so'loqlar. Og'alar 4 tish, 6 tish. 4 tish, 6 tish. Voy mashalloh akalar mana. Bo'y basti necha? 85 plus bu. 85 plus bular ham. Akalar 85 plus. Endi qo'chqorni ko'ring. 85 plus oldi qo'chqorni ko'ring. Haqiqiy metrajnisidan. Metrajnisida. Bular nechi pul qo'yamiz bu narxini? Bular obunachilar kuttirmaylikda. Bular 7 dan beraveramiz. 7 dan qo'chqor ham o'shanda ketaveradi. Barakasini bersin. To'g'risi, ular narxlari o'ta yengil bo'ldi akalar. Xayriga o'tib beriladi. Telefon qilasizlar, aloqaga chiqsalaring. Qo'chqorni o'zi bo'ladigan bo'lsa-chi, nechi pul bo'ladi? Qo'chqorni o'zi 8. Qo'chqorni o'zi 8. 8 million qo'chqorni o'zi akalar. O'ta haqiqiy qurbonlik olaman deganga vaznlari ham 100 kilodan baland desa ham bo'laveradi. Endi Alloh bilguchidir akalar. Videomizda xatolar, kamchiliklar bo'lsa, akalar aytib qo'ysalaring biz to'g'irlashga harakat qilamiz. Alloh rozi bo'lsin barchalaringdan. Chiroyli qilib fikrlaringni bildirib, otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar. Endi buni ichida tanlab olishga bo'ladigan bo'lsa, narx-navo qanaqa bo'ladi? O'sha narxda ketaveradi, tanlab olish. Tanlab olishga ham Qo'chqordan tashqari. Qo'chqordan tashqari. Voy mashalloh. Alloh rozi bo'lsin.